Barchaga salom. Bugungi video qo'llanmamiz Uzbek Coders sayt haqida bo'ladi. Birinchi o'rinda men sizlarga registratsiya qilish, registratsiyadan o'tishni ko'rsatib o'taman. Qolganini shu video davomida tushuntirib berishga harakat qilaman. Ma'lumotlar berib o'taman. Birinchi o'rinda biz bu yerda uzbekcoders.uz saytiga kirib olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda kirish yoki ro'yxatdan o'tish degan tugmalarimiz bor tepada. Shu ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Bu yerda o'z ismingizni kiritasiz. Bu yerda familiyamizni kiritamiz. Elektron manzilimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. O'zimizga kerak bo'ladigan manzilimizni. Bu yerda parolimizni kiritamiz, telefon nomerimiz, undan keyin jins kiritiladi. Keyin yosh oralig'i ko'rsatib o'tiladi bu yerda. Bu yerda ta'lim yo'nalishini ko'rsatamiz. Misol uchun shu qaysi ta'lim yo'nalishida siz ishlaysiz. Masalan, o'qituvchimi, maktabmi, maktabdami yoki litseydami yoki OTMdami, ya'ni universitet yoki institutda yoki biror bir tashkilot bo'lsa, shu tashkilot nomini, ya'ni o'zingizni kasbingizni yozishingiz kerak bo'ladi bu yerga. Undan so'ng shu viloyat tanlaymiz. Viloyatdan so'ng shahar, tuman tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Ro'yxatdan o'tib bo'lgandan so'ng shu bizning elektron manzilimizga, shu kiritgan elektron manzilimiz, ya'ni ishlaydigan holatda bo'lishi kerak. Shu elektron manzilimizga Gmail yoki mail bo'lishi ham mumkin, farqi yo'q. Qaysi biri bo'lsa ham shunga bizga Uzbek Coders saytidan xat yuboriladi. Shu xatga kirishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda kirib, ya'ni tasdiqlashimiz kerak bo'ladi. Bu yerda shu bosamiz. Xatni ichiga kirib. Bu yerda endi biz o'z tergan login parolimiz bilan kirib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni kirish tugmasini bosamiz. Ya'ni registratsiya davomida sizlar kiritgan elektron manzilimiz va parolimiz biz uchun bu yerda login parol vazifasini bajaradi. Hozir kirib olamiz, undan so'ng davom etamiz. Kirib olganimizdan so'ng bu yerda bizda shu oyna chiqadi. Bu yerda biz o'sha Uday City bilan o'z login parolimizni bog'lashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun Uday City ni ustiga bosamiz. Bu yerda kirib olganimizdan keyin link tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda, ya'ni biz hozir Uzbek Coders'ni Audi City bilan bog'ladik. Bog'laganimizdan so'ng bu yerda 4 ta yo'nalish bor. Shu 4 ta yo'nalishdan birini tanlab, o'zimizga kerak bo'lgan, o'zimizga yoqqan, o'zimiz qiziqqan yo'nalishni tanlab olishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda full stack web dasturchisi shu yo'nalishi bo'yicha Android ilovalar dahosi, front end web dasturlash tili bo'yicha va ma'lumotlar tahlilchisi bo'limlari mavjud. Shulardan birini tanlab ichiga kirishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun full stack yo'nalishini tanlaymiz. Ro'yxatga olish tugmasini bosamiz. Ya'ni biz hozir shu yo'nalishni tanladik. Endi mana ko'rib turganingizdek biz sinfxonaga kirib ya'ni o'qishimiz davom ettirishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'zimizga kerak bo'lgan ma'lumotlarni olib, shu yo'nalish bo'yicha o'qishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni buni o'qib bo'lganimizdan so'ng biz keyingi yo'nalishni ham tanlasak bo'ladi. Undan so'ng qolganlarni ham tanlab o'qib chiqishimiz mumkin. Bu yerda biror bir yo'nalish tanlaganimizdan so'ng ichiga kirib, ya'ni sinfxonasiga kirib, shu yo'nalish bo'yicha o'qishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'qish davomida biz har bir kerak bo'lgan ma'lumotlarni, o'zimizga kerak bo'lgan ma'lumotlarni olamiz. Olganimizdan so'ng savollarga javob berish imkoniyatimiz bor bu yerda. Ya'ni har bir mavzu bo'yicha testlar yoki shunga o'xshash bir
o'zimiz tekshirishimiz uchun, ya'ni bilimlarimiz sinash uchun har xil savollar bo'ladi. Shularga javob berib, ya'ni qanaqa darajada biz shu darsni o'zlashtirganimizni bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Keyin har bir darsdan o'tib bo'lgandan so'ng ikkita laboratoriya ishi bor. Shu ikkita laboratoriya ishini bajarsak, bizga sertifikat beradi. Hozir mana sinfxonaga kiramiz. Gördüm ana sınıfına kırganımızdan son. Hazırca biz bitti yönelişi talladık. Şu yönelişi bu içe okuşunu devam ettiramız. Bir de program home ekranımız. Misal için eğer sizler Chrome browser'dan kredigen bu sile Chrome uzu da automatik halette tercümanı buladı. Şu ekranın tepe kısmı da 10 tamamı da. Shuni bossangiz, bu yerdagi inglizcha so'zlarni rus tiliga o'tkazib berish imkoniyati bor. Agarda ingliz tilini tushunmaydigan bo'lsangiz, rus tiliga o'tkazib olish imkoniyati bo'ladi. Bu yerda program home ga kiramiz. Program home ga kirganimizdan so'ng, mana ko'rib turibsiz, bu yerda birinchi laboratoriya ishi, undan keyin ikkinchi laboratoriya ishi bo'ladi. Nima qilishimiz kerak bo'ladi? Bu yerda har bir yo'nalish bo'yicha biz ko'rib, tanishib, o'qib, o'rganib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni shu birinchi ekranimiz bu yerga. Kirganimizda shu yo'nalish bo'yicha kirish qismi bo'ladi. Buni tanib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Next tugmasini bosamiz. Bu yerda videoni ko'rib, ya'ni bu yerda videolar arab tili yoki ingliz tilida bo'ladi. Ya'ni misol qo'yadigan bo'lsak, bu yerda ingliz tilini agar tushunmasangiz, bu yerda subtitr degan narsa bor, mana subtitr bosib qo'yamiz. Mana hozir o'chiq holatda bu yerga bossak, subtitrni subtitrlarimiz yondi. Yongandan keyin bu yerda ya'ni subtitrni qaysi tilga tarjima qilishini ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Perevesti tugmasini bosamiz. Bu yerda o'zimizga kerak bo'lgan tilni tanlab olamiz. Rus tili yoki o'zbek tilini tanlashimiz mumkin. Yoki boshqa biror bir tillarni tanlashimiz mumkin. O'zingiz bilgan tilni tanlab olasiz. Agar ingliz tilini yaxshi bilsangiz, shu ingliz tilida davom ettirishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun mana o'zbek tilini tanlaymiz. Tanlaganimizda mana ko'rib turibsiz. Tagida har bir gapni tarjima qilib berib turadi. Ya'ni biz bu yerda nima haqida ma'lumotni nima haqidaligini bilishimiz mumkin bo'ladi. بتعرف كيف منتدى تواصل ديسكورس؟ شو هو ديسكورس؟ هو أكبر منتدى للمبرمجين العرب. Endi tanishib bo'lganimizdan so'ng bu yerda yana next tugmasini bosamiz. Bu yerda yana next tugmasini bosamiz. Bu yerda o'z bahoyimiz berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni har bir dars yo'llangandan so'ng bu yerda har bir darsga baho beriladi. Yoki o'zingizni o'sha fikringizni qoldirishingiz mumkin bo'ladi bu yerda. Hozir biz birinchi darsga o'tdik. Ya'ni birinchi dars tugatib, ikkinchi darsga o'tdik. Bu yerda ya'ni kirish qismini ko'rib o'tdik. Endi haqiqiy dars qismiga o'tamiz. Men yana ozmos ko'rsatib o'taman. Qolganini o'zingizlar ko'rib chiqasizlar. Agarda shu sharqlarda laboratoriya ishlari bo'yicha biror bir savolingiz bo'lsa, yozishingiz mumkin. Shunga doir bir video tayyorlab, ya'ni birinchi, ikkinchi laboratoriyalarni ko'rsatib berish mumkin bo'ladi. Agar shunga talab bo'lsa, qo'shimcha video yozamiz. Misol uchun startni bosamiz. Bu yerda tanishuv qismi bo'ladi. اهلا بك في برنامج المليون مبرمج عربي وبهنيك انك اخترت مسار تطوير المواقع المقدم من يوداسيتي. المحتوى مش محتاج اي خبرات او معرفة سابقة، انت معانا هنا هتتعلم كل الاساسيات اللي محتاجها عشان تقدر تبدأ في بناء واجهة اي موقع واللي بيعتبر حاليا شيء مهم جدا لاي شركة. يعني سن تجمعس موس عمز بيقول يعني ستارت تجمعس موس شمس كيري بلادي يعني كينج سيوتي بس كينج دارس مزجي بيقول ده bosamiz, mana subtitrimiz bor. Welcome. Har bir video uchun biz subtitr tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Mana o'zbekski yo'nalish bor. Mana ko'rib turibsiz.
In this lesson, you're going to get started creating web pages. And as you go, you'll be learning some important concepts about how computer languages bu yerda tanishib chiqib, savolga javob berishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni berilgan savolga javob beramiz. Agarda shu bu yerdagi savolni tushunmasangiz, siz shu savolni kopya olib bu yerda переводчик deb yozamiz. Bu yerda shu kopya olganimizni qo'yamiz. Qo'ysak, bu yerda xohlagan o'zimizga kerak bo'lgan tilni tanlaymiz. Tarjima qilib, mana ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyin javob belgilashimiz kerak bo'ladi bu yerda. Va ya'ni yuborish tugmasini bosamiz. Ko'rib turibsiz, hozir biz noto'g'ri javob berdik. Bu yerda agar da noto'g'ri javob bersangiz, yana imkoniyatingiz bor, to'g'ri javob berish uchun next tugmasini bosamiz. Bu yerda savollar bilan tanishib chiqib, yana javob beramiz. Mana bu yerda savolimiz turibdi. Ya'ni hozir bizda 4 ta savol bor. 4 ta savoldan birinchisiga javob berishimiz kerak, bu yerda ikkinchisiga javob berishimiz kerak va hokazo. O'sha aytganimdek, agarda bu yerda o'sha veb sayt Google Chrome bilan foydalangan holda kirsangiz, shu tarjima funksiyasi bor. Siz uchun oson bo'ladi. Ya'ni bu yerda har bir savolni tarjima qilib turadi. Siz savol bilan agar novoda shu tarjima bo'lmasa, o'sha aytganimdek birinchi usul bu yerda shu kopya olib perevodchikka qo'yishimiz kerak bo'ladi. Qo'yganimizda bizga tayyor tarjimani beradi. Ya'ni nima haqida savol ketayotgan bo'lib olishingiz mumkin. Full Stack yoki boshqa yo'nalishlar, har bir 4 yo'nalish bo'yicha hamma video darslar, hamma qo'llanmalar ingliz tilida. Shuni ham aytib o'tishim kerak. Shu har bir savollarga javob berib o'tishingiz mumkin. Agarda nima deydi, javob bera olmasdan qiynalib o'tirsangiz, bu yerda next tugmasini bosishingiz mumkin. Keyingi darsga o'tib ketaverasiz, shu savolga javob topganingizda qaytishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda muhim tarafi shu laboratoriya ishlarini aniq bajarishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni agar laboratoriya ishini birinchi va ikkinchi laboratoriya ishini bajarmasangiz, ya'ni har bir laboratoriya bajarganingizdan keyin sertifikat beradi. Shu sertifikatni yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda, ya'ni bu yerda siz nimaga ko'rishingiz kerak, nimaga savollarga javob berishingiz kerak bo'ladi. Bu savollarga ya'ni o'z bilimingizni mustahkamlash uchun bu savollarga javob berasiz. Undan so'ng shu laboratoriya vazifalarini bajargan paytingizda shu savollar ichidan savollar tushadi. Shu tariqa siz har bir yo'nalishni ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi, savollarga javob berib va hokazo. Shu tariqa davom etilaveradi hammasi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savolingizlar bo'lsa, sharhlarda qoldiringlar. Qo'ldan kelgancha javob berib yozamiz. Agarda shu laboratoriya ishlari bo'yicha savolingizlar bo'lsa, yozsanglar, men shunga doir bir video tayyorlab kanalga yuklashga harakat qilaman. Agarda shu kanalga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga a'zo bo'ling. Oldinda juda ko'plab qiziqarli video qo'llanmalar kutmoqda. Talab istaklaringiz bo'lsa, sharhlarda qoldiring. Klass tugmasini bosish esdan chiqmasin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.